Meni yoqtiradiganlarni men ham yoqtiraman. Bilasizmi nimaga? Chunki ularda did kuchli. Did. Tushuntira oldimmi? Tô abandonado na Bahia, capitão de areia, capitão de areia, capitão de areia. Qalam yozyapti. Ruchka yozyapti. Lekin u hali ham yozmayapti. Chiqo. Mani do'stlarim, mani faxrim. Faxrlanaman shunaqa do'stlarim borligidan. Ağır günü başındasan dost, farkı yok yanında man dost. Dünyasın. Mabodo sizga 50 ming dollar yoki sevgan qizingizni tanlash imkoniyati berilsa, qanaqa mashina olardingiz? Dardsiz bo'lmas chin muhabbat. Baxtsiz bo'lmas chin muhabbat. Sevib hazil qiling mayli. Hazillashib sevmang faqat. Men bosgan qadamni bosib o't degan gapni yig'ishtiring. Har kimni o'ziga yarasha dardi va hayoti bor. Muammo faqat sizda emas. Tushuntira oldimmi? Karanlık yollardan geçtik, zehir gibi sular içtik. Kecha sevgan qizim telefon qiluvdi. Olmovdim. Xafani yo'q oldi. Yuravering o'sha qanjalaringiz bilan dedi. Eh, man bilmovdim, lekin o'rtoqlarim qanjiqligini. Bugun kelib do'stlaringiz orqangizdan pichoq tiqadi deding. Asan mani xiyonating bilan pichoq so'yding. Sani sevaman-u. Menga sandan boshqasi kerak emas. Deyishim uchun arziydigan odam yo'q-da. Meni ko'p sinamanglar, yomon ko'rib qolasizlar. Menga ko'p e'tibor bermanglar, sevib qolasizlar. Yo rostdan. Ras bosingizlar. Do'stlarim ko'p deysizmi? Og'ir kuningizda nechtasi sizdan xabar oldi? Gapiring. Pas qu'on s'éloigne mais qu'on reste libre. J'aime quand tu bouges ton body sur du je décide. Un et plafond, je suis beaucoup. 3 oy oldin qo'lim sindi aka. Qo'lim sinib gips qilib остановкада tursam, yaqin sinfdoshim kelib nima deydi? "Ye, qo'ling sindimi?" deydi. Men aytdim, "Yo'q, oyog'im sinadi, yurgani noqulay bo'lgani uchun qo'limni gips qilib oldim." Mani orqamdan gapirib yuradiganlar. Yaxshiyam o'rninglarni qattaligini bilar ekansizlar. Когда в топе откроется пути.